Mana qariyb 5 yildirki respublikamizda har bir sohasida ta'lim, fan, madaniyat, san'at hamma sohalarda juda chuqur islohotlar bo'lmoqda. Endi albatta qaysi soha bo'lmasin, islohotlarning natijasi shu islohotni qiladigan insonlarga bog'liq, ya'ni kadrlarga. Shuning uchun prezidentimiz doim aytadilarki, mana oldim turgan eng katta vazifa shu muammo kadrlar. Iqtisodiyotdami yoki boshqa ishlab chiqarishdami yangi yo'nalishlar bo'lsa, uni ishlatadigan kim? Kadrlar. Zamonaviy texnika olib kelasizlarmi ishlab chiqarishga, yo qishloq xo'jaligiga, boshqa qilasizlarmi, yangi texnologiya kiritasizlarmi? Ularni bajaradigan insonlar bo'lish kerak. Agar ming zo'r texnologiya olib kelsangiz, uni ishlatadigan odamni unga yarasha demak qobiliyati yoki bilimi yetmasa, uni foydasi yo'q. Shuning uchun prezidentimiz ta'limga, fanga juda katta e'tibor berdi. Mana men o'zim fan sohasidagi mutaxassis sifatida 2016 yil dekabr oyining oxirida mana endi prezident bo'lib saylanganlardan keyin qattiq yig'ilish qildi. Unda butun O'zbekistondagi Fanlar akademiyasi a'zolarini, ya'ni akademiklarni taklif qildilar. U yerga oliy o'quvlarni rektorlari taklif qilindi. O'rtaga qo'yilgan masala vatanimizda fanni, ta'limni qanday qilib saqlab qolib, ham uni yuqori darajaga ko'tarishimiz kerak. Mana shu masalani o'rtaga tashladilar. Mana shu bilan birga farmonlarda prezidentimiz Fanlar akademiyasini faoliyatini tubdan takomillashtirish masalasini o'rga qo'ydilar. Akademiya tarkibidan chiqib ketgan institutlarni yana akademiya qayta olib kelish topshirig'i berildi. Bu birinchi qadamlar bo'ldi. Mana keyin ta'lim sohasida eng quyi pog'onadan boshlash, masalan, maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil qilindi. Mana bu o'sha maktabgacha ta'limga e'tibor. Chunki hech kim sir emas, bog'chaga borib maktabga chiqqan bola bilan uyda, mahallani o'zida yurib maktabga chiqqan bola bilan yerning osmon farqi bor. Mana keyingi qadam xalq ta'limi. Mana xalq ta'limida ham juda katta islohotlar yuz berildi. Mana prezident maktablari. Albatta, maktab bu butun respublikamizga kadr tayyorlaydigan soha. Maktab bitiruvchilarimizni saviyasi qanday bo'ladi, ularning bilimi qanday bo'ladi, ta'limga ularning munosabati qanday bo'ladi? Bu narsa juda ko'p narsa bog'liq. Mana endi oliy ta'lim oladigan bo'lsak, mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, har kuni mana kuni kecha ham prezidentimizning farmonlari chiqdi. Demak, yoshlarni oliy o'quvchilarga o'qish bo'yicha qanday imtiyozlar tug'ilyapti. Oldin maktab bitiruvchilarini 10%gina oliy ta'lim olishga imkoniyat yaratilsa, mana hozir bu 30%ga deyarli yetyapti. Chunki yangi oliy o'quvchilar tashkil bo'ldi. 127 oliy o'quv yurti hozir faoliyat yuritmoqda. Chet eldagi eng nufuzli oliy ta'lim muassasalarining filiallari ochildi. Mana bu biz yoshlarimiz uchun oliy ta'lim olish uchun juda katta imkoniyat. Undan tashqari yaxshi o'qiganlarga imtiyozlar bor. O'sha grant bo'ladimi yoki qandaydir prezident stipendiyalari bo'ladimi? Mana bu ham juda katta imkoniyat yoshlarimiz uchun. Kadr masalasi hamma sohada bo'lganda, ayniqsa fan ta'limda juda katta rol o'ynaydi. Chunki maktabda bolalarimizga kim dars beradi? O'qituvchining saviyasi qanday? O'zini fanini yaxshi biladimi? Fanini fidoyisimi yo'qmi? Shuning ko'p narsa bog'liq. Agar domla o'z fanini yaxshi bilib, o'zini fanini fidoyi bo'lsa, shu bolalarni shunga qiziqtira oladi. Va aksincha, agar o'zi fanini yaxshi bilmay, darslarni ham nomiga o'tib ketsa, bolalarda shu fanga nisbatan qandaydir tushunmovchilik hissi paydo bo'lib, u fan qanday tushunmagan fan ekan deb hech qachon bu fan bilan qiziqmaydi. Prezident qarorlari bilan shu maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, oliy ta'lim bo'yicha masalan matematikani o'qitish masalasini nazorat qilish bizning matematika institutiga topshirildi. Mana hozir respublikamizning har bir tumanida matematika hisoblashgan maktablar ochilmoqda. Undan tashqari mana bizning institutimiz hozir bir necha oy bo'ldiki, xalqaro olimpiadaga maktab bolalarini tayyorlayapmiz. Iyul oyida Sankt-Peterburg shahrida xalqaro olimpiada bo'ladi matematikani. Mana bir oydan beri bizning olimlarimiz bolalar bilan shug'ullanib, O'zbekiston komandasini xalqaro, demak, olimpiada tayyorlamoqda. Ya'ni aytmoqchimanki, hamma sohani asosida fan yotibdi. O'sha islohotning natijasi ijobiy bo'lish uchun o'sha sohada fan bilim albatta kerak. Shuning uchun prezidentimiz doim ta'limga, fanga, bilimga juda katta e'tibor beradi. Men o'ylaymanki, mana bu yoshlarga e'tibor berishlari shu 3-renessansi asosi bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman.